Eshitaman, nima gaping bor? Oyi, men telefon qilmoqchi emasdim, lekin qornim och qoldi. Nima qilishim kerak shunga? Ko'tingni qisib uyda bor narsani yeb tur. Ko'rdingizmi, buvi? Aytuvdim-ku sizga shunday deydilar deb. Yoppana, блять. Demak, sen meni bolamni och qoldirar ekansan, a? Ha, oyijon, biznikiga kelganmidingiz? Bolamni qorni och ekan, uyda esa ovqat yo'q. Xo'sh, nega bunaqa bo'ldi? Oyi, lekin muzlatgichda yeyishga narsa bor. Keyin ishdan borib ovqat tayyorlab bermoqchi edim. Tosh deyapsan. Menga yolg'on gapirma. Men hozir bolamni restoranga olib boraman. Sen bo'lsa tezda kelib ovqatingni tayyorla. Qo'yib qo'ymay tur. Lekin yangi krossovka olib berasizmi, oyi? Voy пиздюк cha ey. Allo. Ey, nimalar qilyapsan? Yo, banavrot, men uxlayapman. Ha, men hozir Shokir bilan edim. Nimalar qilyapsan? Men senga hozir aytdim-ku. Oh, ha, so'radim-a, aytganda esimdan chiqibdi. Ey, aytgancha, bu qo'shiq seni menga eslatib yubordi. Shoshma, eshitib ko'rda. Ta'sirli qo'shiq, a? U ko'tga telefon qilmayman deganding-ku. Tosh deyapsan. Men unaqa gap aytganim yo'q. Ey, qara, Shokir seni boyadan beri ko'tib yotibdi. Xo'sh, nimalar qilyapsan? Xo'sh, mittivoyim, dada qani? Dada qani? Ey, yo'q. Telefoningizda o'yinlar bormi? Restoranda men nima tanlasam, ko'tingni qisib shuni yeysan. O'zim tanlashni bilaman na. Nima yemoqchisan, bolakay? Oyim tanlaydi. Xo'sh, meni qizim bilan qanchadan beri uchrashib kelasizlar? Hali unaqa ko'p bo'lmadi. 2-3 oycha bo'ldi xolos. O'ylashimcha, biz bir-birimizga rosa... Uxti, qoshig'im tushib ketdi. Izlab ko'raychi. Nimada to'xtagandik? Ha, qizingiz bilan aqlli va odobli, hatto stol shishali ekan. Ko'rinib qolyapsan. Stol bilan shishali. Domla, nima bilyapti? Nega tog'ning cho'qqisida havo sovuq bo'ladi? Axir u quyoshga yaqinroq joylashgan-ku. Sen ko'tanak o'zi har doim men bilmaydigan savolni berasan. Ey, sizlar qurbaqalar Eyfel minorasidan ham balandga sakrashni bilarmidingiz? Yo'q, chunki Eyfel minorasi sakrashni bilmaydi. Bo'ldi, ko'tingni qislaring. Demak, sayyoramizda yerdan ko'ra suvning miqdori ko'proq ekan. Shu gapingizga tosh deyapsiz, domla. Nega? Siz suvni tagidagi yerni hisoblamadingiz-ku. Nega meni ahmoqlar o'rab olishgan? Achchiq haqiqat. Ayollar og'zini ochib uyg'onadi. Erkaklar olatda turgan holda. Tasodifmi? Unaqa deb o'ylamayman. Bila. Men tengilar uylanib bolali bo'lishgan. Men hatto am ko'rmaganman. Voy jalab, qiziq. Nega bunaqa bo'ldi? Zino qilmagandim-ku axir, nima uchun? Bila. Men tengilar uylanib bolali bo'lishgan. Men hatto am ko'rmaganman. Voy jalab, qiziq. Nega bunaqa bo'ldi? Zino qilmagandim-ku axir, nima uchun? Ba'zida sevishishga qizim bo'lishini xohlayman. Keyin bo'lsa to'satdan qizi bor odamlarga ko'zim tushib qoladi. Men senga gapiryapman, ey jalab. Yoppa nevrot. Qancha? Buni ko'rgan men? Yo'q, shart emas. Ey, bosib qo'ya berma dedim senga. Yana qo'yib qo'ydim. Shusiz ham kayf. Nahvoy qo'yib qo'yding jalab. Xayrli tong. Bu senga har kunlik eslatma. Odamlarning ko'pi to'poy bo'lishadi va bugun seni asabing buziladi. Hech kim bilan urushma, hech kimni o'ldirma va qamoqqa tushma. Sen buni eplaysan. Omad. Nega xomushsiz jonim? Ishxonada muammoga aralashib qoldim. Aralashib qoldim emas, qoldik deng. Chunki biz birga ekanmiz. Sizning muammoyingiz mening ham muammoyim. Endi gapiring. Mayli. Biz ishxonamdagi qizni homilador qilib qo'ydik. Menga tushuntirib beraman deyapman. Yo'q, bana. Xo'sh, meni fikrimcha, shoshma. Sen fikrlay olasanmi? Senda miya bormidi? Nega men buni endi bilyapman? Agar buni ertaroq aytganingda bilasanmi nimalar qilgan bo'lardik? Kechki ovqat yeysanmi? Qanaqa variantlar bor? Variantlar shu, ha yoki yo'q. Oh. Xo'sh, nima ish qilasiz? Men blogerman. 1 million obunachilarim bilan. Yaxshi, qancha pul topasiz? O'rtacha $300-400. Bu bir kunlik daromadim. Vau, unda qanaqa mashina haydaysiz? Men mashina haydamayman. Chunki shaxsiy haydovchim bor. Yaxshi, siz meni ko'ndirdingiz. Xo'sh, o'zing nima ish qilasan? Men xotdogxonada ishlayman. Agar sen depressiyada bo'lsang, demak sen g'amginsan. G'amgin bo'lmaslikning yagona yo'li bu baxtli bo'lish. Stiv Jobs shunday degan edi: Chupapi munyanyu.